taxminan shu ikki 7 oltinchimi yettinchi yillarda xitoyga ko'p borardim uchinchiy to'rtinchi marta borganimda shu qolip zavodga yaqin joyda mehmonxonada qolib shu yerda bir новостройка qurilayotganini ko'rib shu yerdan olmoqchi bo'lganman xitoylik partnyorim bu ноvoстройкаi narxini yuz ming dollar degandilar qimmat ekan guanjoni chetiyu deb olmagan edim lekin o'sha joyda mehrim qolib ketgan ekan rosa achinaman shuni olmaganimga ikki yil oldin o'sha joyni narxini so'raganimda sal kam 2 million dollar narx berishdi to'g'risi sal qoldi yuragim yomon bo'lib qolishiga chunki nima biznes qilsangiz ham bunaqa katta foyda qilish imkonsiz deb o'ylayman va Stroy Mart bozori ham hozir toshkentni o'sha sal bir shahar e, markazidan uzoqroq bo'lsa ham kelgusida shaharning markaziy joyiga aylanib qoladi deb o'ylayman va bu joydan kim joy olgan bo'lsa kamida 1 ga 5, uzoq yillarda 1 ga 10 foyda qiladi deb o'ylayman